Zapartog'an qo'ylar ko'payib ketdimi? Ha, mana bekorchilar. Xola, Xola. Assalomu alaykum, xola. Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Farangiz nima chiqmayapti? Farangiz! Nima qilasan o'sha farangizni? Uf, Achib yotishiga qara. Aptiga qara buni ya. To'ppa to'g'ri. Uni otasi rais bo'lsa, to'g'rimi, Farhod? Man nima ham deyman, gapir, Talat. San gapir. Rahmat. Endi u ham mayli, u ham mayli. U rais bo'lsa o'ziga haqiqatdan ham. Xo'p. Mani otam traktorchi. San otangni kim so'radi? Rais bo'lsa o'ziga. Joyingga. Mana qara. Rais bo'lsa nima bo'pti? Manga qara. Rais ham kabi odam. To'ppa to'g'ri. Boshini urasan o'sha To'ppa qizni. to'g'ri. Boshqa Man safar. sani Men chaqiraman xullas hozir. Farangiz! Shoshma. Farangiz! जन्म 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 साथ चलना। Farangiz! Farangiz! तुम्हें कसम। Qalay, chiq ko'chaga. Nimaga? Dadang bormi? Chiq, chiq ko'chaga. Suv olib kelgani chiqasan, chiq. Chiqmaysanmi? Aniqmi? Qarab tur hozir. बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धडक धडक भंडारा झिडक झिडक मल्हारी खड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली। Chiqing, rais buva. Nima bekka olib ming'ir sing'ir vakir mukirlaringni qilyapsanlar? Taomlaring joyigami? Biza hit paradga keluvdik, rais buva. Hit paradga? Senlar bu qo'shig'ing bilan kuchli o'ntaligimizni 50 o'rnidan ham ola olmaysanlar, tushunlaringmi? Nima deyapti? Xo'pdi. Eshitlaringmi? Misha, jo'xat bilaringni Hozir jo'xat. qadaman, men qaralaringga bizga original qo'shiq kerak, tushunlaringmi? G'ayri-g'ayridan badam bo'lsin. Sanidi bo'ldi. Nima bo'ldi mana? To'g'rimi? Mana shunda bo'ldi. Hal qilinglardan oldin keyin kelinglar, biz hozir gilas yapmiz. Mahallamiz ko'chalarini changitib yurardim. Go'zallarni nechalarin yangitib yurardim. Yuragimni yana jimirlatdi bir qarashda o'zi. Balandorga osildim-da u raisni qizi. Lekin men ham padarka bo'lamasman, u yaxshi biladi. Ko'chamizga kirib borsam qizlar o'lib qoladi. Qizaldog'im, oybaldog'im, o'zingni olma endi. Otang kelib qolmasidan menga javob ber endi. Sani otang rais olib keladi mayis, olib kelmasa mayis, ko'ppaga dizayis. Sani otang rais olib keladi mayis, olib kelmasa mayis, ko'ppaga dizayis. Ты меня слышишь? Qizi rozi bo'lmayapti. Bobliydi bu lekin. Qarashlaring tanho tanho, Gulirano, Gulirano. Yurishlaring tanho tanho, Gulirano, Gulirano. Bo'lmaydi bu. Ey, buni qizini oti Farangiz-ku. Baland qavat uyda yashaysan, maniki kulbami? Ayt haqiqat qayda qoldi, sevgi boylik puldami? Sabr qilsang sekin sekin man oyoqqa turaman. Ko'pam katta ketaverma, men ham rais bo'laman. Lekin men ham padarka bo'lamasman, u yaxshi biladi. Ko'chamizga kirib borsam qizlar o'lib qoladi. Qizaldog'im, oybaldog'im, o'zingni olma endi. Otang kelib qolmasidan menga javob ber endi. Sani otang rais olib keladi mayis, olib kelmasa mayis, ko'ppaga dizayis. Sani otang rais olib keladi mayis, olib kelmasa mayis, ko'ppaga dizayis. Ты меня слышишь? Mahallamiz ko'chalarini changitib yurardim. Go'zallarni nechalarin yangitib yurardim. Yuragimni yana jimirlatdi bir qarashda o'zi. Balandorga osildim-da u raisni qizi. Lekin men ham padarka bo'lamasman, u yaxshi biladi. Ko'chamizga kirib borsam qizlar o'lib qoladi. Qizaldog'im, oybaldog'im, o'zingni olma endi. Otang kelib Моя Snoop desire. Sani otang rais, olib keladi mayis. Olib kelmasa mayis, Snoop desire. Sani otang rais, olib keladi mayis. Olib kelmasa mayis, Snoop desire. Sani otang rais, olib keladi mayis. Olib kelmasa mayis, Snoop desire. Неожиданно aka. Voy. Kirish kariga? Yordam berdilar faqat. Yordam. Hozir ko'rsatib qo'yaman yordamni. Sen Makka? Makkada. Ha, rais bo'lsa. Sen nima meni obro'yim to'kib, mana shu ahvoling bilan yakka yolg'iz qizimni ketidan yursan, teppa? Rais buva, men qizni yaxshi ko'raman, baxtli qilaman, sizga so'z beraman, rais buva. Ey, Misha, Makka, Makkada. Mana uni ahvolini qara, qizimni baxtli qilamish. Baxtli qilaman, aka. Hozir, bir daqiqa, bir daqiqa. Nariroq tur, rais Ola. telefonda gaplashyapti. Ha. Mana 5-o'rinni so'rayapti. Berib yuboring, 4 dona budaga berib yuboring. Ofisga kelgin, gaplashamiz. Men qarang, rais bu. Shaftoli, shaftoli degan shular bor. Ha, mana shu. Mana shu bola aytgan. Men aytgan, men E, sen aytgan. aytganmi? Nariroq tur, nariroq tur. Ye. Ha, rais Seni buva. qo'shig'ing butun qishloqda hit-parad bo'lib ketdi-ku hamma yog'i. Ha, men aytganman, baxtli qilaman, qizni menga bering. Bunday gaplarni ichkarida gaplashadi. Olib kirgin, birinchi o'rinda gaplashamiz. Men qara, rais bom juda serios odam, sol nariroq turib gaplashamiz. Aka, biz ham kiraylik. E, o'chir ovozingni.